Ulug'ojimimizning boytumorimi? Boshqami? Kallasi ko'ringan yuqori. Qani, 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 Ozod polvonda kelyapti. Har, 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 har. Mahkam Ozod. Qani, qani, Turan akamizning injektori bilan. Yo'l Ozod mahkam. Qani, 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 usta shashta lekin. Ozod, qani, mahkam. Qani, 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 qani. Boshlanish, qani. Bo'ldi, to'xtatinglar. Chopmanglar, teginmanglar takiga. Ya, teginma takiga. Teginmay turinglar. Ya, to'xtab turinglar. Qani pastdagi polvon qani? Qani? Ozod bosib keldim pastda. Ozodlik halol. Ozod polvon omon bo'lsinlar, do'stlar, Ozod polvon. Bugungi to'yimizning siz qarang, uchrashib keldingiz. To'xtab turing, qaranglar polvon. Sizning kadringiz mana Raisbon o'z to'xtab turing. Ya, nima turing, to'xtang, to'xtang, Raisbon bir minut, qarang. Ya, qarang, to'xtang. Sizning kadringizda Raisbon o'zi telefoniga ham oldi, mana endi syomka qilib, sizga xohlagancha Ozod bosib kelyapti, siz uchrashib kelyapsiz. Ya, ha, to'xtang, keyin tortishdingiz, lekin bu yerga kelgandan bunday hozir ko'ring, mana qo'lib ham beradi o'zingizga. Ozod polvon omon bo'lsin, bugungi to'yimizning qahramoni. Hali iloho min.